Akalarim, tayyormisizlar? Hali bunaqasi bo'lmagandi do'konimizda. Yilni eng yoqimli narxini hozir sizlarga aytib o'taman. Kurtkalarimiz 139 ming so'mdan sotuvga chiqyapti. 26 dekabr kunidan, xudo xohlasa, kelaverasizlar. Kurtkalarimizni assortimentini ko'rsatib ketaman. O'zinglar tanib turibsizlar bu kurtkalarimizni. Ichlari mexli qilib ishlangan, akalarim, yumshoqqina mex, sovuq kunlarda mazza qilib kiyasizlar, akalarim. Xohlasanglar ko'k rangi bor, xohlasanglar qora rangidan. Akalarim, mexsiz variantidan so'ragan mijozlarimizga ham olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishinglar mumkin, ichlari termo qilib ishlangan. Xohlasanglar, akalarim, mexli variant va termo qilib ishlangan varianti ham bor, mana ko'rishinglar mumkin. Xullas, kapshonkasi bor, yechiladi, akalarim. Ja bular yoqmasa, o'ta скромный variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz. 3 xil расцветка da, bularni ham narxi 139 ming so'mdan. Bularning ichlari esa termo bo'ladi, ko'rib turganingizdek. Xullas, akalarim, do'konimizga kelish kerak. 10:00 da ochiladi do'konimizda 26 dekabr kuni hammanglarni kutib qolamiz. Foydalanib qolinglar.